Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Parviz Karimov va siz Voytod kanalini tomosha qilmoqdasiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Milliy xavfsizlik xizmati faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi hujjatni imzoladi. Unga ko'ra xizmat nomi Davlat xavfsizlik xizmati deb o'zgartiriladi. Ushbu hujjat yaqin vaqt ichida matbuotda to'liq e'lon qilinishi kutilmoqda, deya xabar berdi Qalampir manbasi. Eslatib o'tamiz, Shavkat Mirziyoyev 2017 yil 22 dekabr kuni O'zbekiston Oliy Majlisiga qilgan murojaatida mamlakatimizda Milliy xavfsizlik xizmati to'g'risidagi qonun qabul qilinishi lozimligini ta'kidlagandi. Shu yilning 31 yanvar kuni chorak asrga yaqin vaqt davomida O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmatini boshqarib kelgan Rustam Rasulovich Inoyatov O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan lavozimdan ozod etildi. Uning o'rniga esa Shavkat Mirziyoyevning 31 yanvardagi O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori lavozimida ishlab kelgan Ixtiyor Baxtiyorovich Abdullayev O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisi lavozimiga tayinlandi. Lavozimdan ozod etilgan Rustam Inoyatov O'zbekiston Respublikasi prezidentining siyosiy huquqiy masalalar bo'yicha davlat maslahatchisi lavozimiga tayinlandi. Ayni paytda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga qabul qilindi. Avvalroq Shavkat Mirziyoyevning 19 yanvar kuni Qiziriq tumanida viloyat faollari ishtirokidagi yig'ilishda Milliy xavfsizlik xizmati raisining birinchi o'rinbosari Shuhrat G'ulomovni tanqid qilib, xoinlikda ayblagani haqida xabar bergan edik. Prezident Shuhrat G'ulomovning poraxo'rligiga va davlatga qilgan xoinligi uchun umrbod qamalganini ma'lum qilgandi. Videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.